Oramizda qahvani sevuvchilar ko'plab topiladi. Har holda kam emasligi aniq. Bir tanishim haqiqiy qahva ishqibozi. Lekin eng yomoni u qahvani ertalab och qoringa, ya'ni nahorga ichadi. Hattoki bu odat qanday qaytarib bo'lmaydigan jarayonlarni keltirib chiqarishini bilsa ham. Hozirda u o'zidagi bu odatni o'zgartirib, qahva ichish vaqtini nonushtadan keyinga qoldirishga harakat qilmoqda. Nima uchun deysizmi? Ushbu rolikni oxirigacha tomosha qilib, buni bilib olasiz. Agar siz ham nahorda qahva ichish tetiklashtiruvchi va kunlik energiya manbai bilan ta'minlovchi eng yaxshi usul deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Bugun sizlarga qahva qon tomirlari, buyraklar, miya, yurak va ichki organlarga qanday ta'sir etishi mumkinligi haqida ma'lumot beramiz. Ishonamizki, ushbu video rolikdan so'ng ertalabki qahvani bir stakan suv bilan almashtirasiz. Xo'sh, nahorda ichilgan qahva qaysi organlarga va qanday ta'sir qiladi? Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Birinchisi, qon tomirlari. Kofein eng kuchli alkaloid hisoblanadi. U ayrim qon tomirlarini kengaytirsa, ayrimlarini qisqartiradi. Miya qon tomirlari qisqaradi, bu esa qisqa muddatli og'riq qoldiruvchi xususiyatga ega dori o'rnini bosishi mumkin. Periferik qon tomirlari esa aksincha kengayadi. Bunday o'zgarishlar surunkali qon tomir kasalliklari mavjud bo'lgan insonlar uchun juda xavflidir. Ayniqsa varikozda ahvolning og'irlashishi xavfi tug'ilishi, chuqur venalarning trombozi kelib chiqishi mumkin. Me'yorda ichilgan qahva qon tomirlariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Lekin qon tomirlarining kengayishi va qisqarishi bunday shiddat bilan yuz bermasligi uchun tongni bir stakan suv va yengil nonushta bilan boshlash kerak. Zero organizmdagi har qanday shiddatli jadal o'zgarishlar patologiyaga olib keladi. Jigarda bunday emas. Jigarning regeneratsiya, ya'ni o'zini o'zi tiklash xususiyati yanada yaxshilanishi borasida bir qancha izlanishlar olib borilgan. Hattoki jigar sirrozida yangi damlangan qahva tavsiya etiladi. Albatta, nahorda emas, balki kun davomida, ya'ni boshqa paytda. Boshqa tomondan esa biz qahvani shakar, sut qo'shib yoki turli pishiriqlar bilan ichishga odatlanganmiz. Lekin bunday uyg'unliklar aksincha jigarga zarar yetkazishi mumkin. Agar siz qahva bilan bog'liq odatingizni o'zgartirishni istamasangiz, unga hech bo'lmasa shakar yoki sut qo'shishdan voz keching yoki shunga o'xshash mahsulotga almashtiring. Yana bir zararli aralashma bu qahva bilan birga alkogol mahsulotini iste'mol qilishdir. Qahvani nahorda spirtli ichimlik bilan birga iste'mol qiladiganlar bor deb o'ylamaymiz. Shunga qaramay, hatto bunday qilishni tavsiya ham qilmaymiz. Qahvani nahorga ichilganda uning qonga birinchi ta'siri sifatida qon bosimining tez sur'atlarda ko'tarilishi kuzatiladi. Shuning uchun gipertoniya bilan kasallangan insonlar va qon bosimi o'ynab turadigan insonlarga qahvani ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilish tavsiya etiladi. Ayniqsa nahorda. Gap shundaki, tabiiy bioritmlarga ko'ra kundalik qon bosimi oshishining ikki nuqtasi mavjud. Tongda uyg'ongandan keyin va kechki payt uyqu oldidan. Demakki, tongda sizning qon bosimingiz o'zi shunday ham baland bo'ladi. Agar unga yana bir finjon qahva qo'shilsa, unda gipertoniklar zudlik bilan tonometrni izlashga tushishlariga to'g'ri keladi. Qahvaning qonga yana bir ta'siri yuqori gipergidratatsiyadir, ya'ni kofein qon aylanishini sekinlashtiradi. Bir tadqiqotda qahva ichgandan 1,5-2 soatdan so'ng inson qonidagi plazma hajmi 12%ga, eritrotsitlar hajmi esa 9%ga kamayishi aniqlangan. Shu tarzda qon tarkibi o'zgaradi. Bundan tashqari, qahva ta'sirida kuchaytirilgan gormonlar katta miqdorda qonga o'tishi haqida hali gapirganimizcha yo'q. Lekin hammasiga tartib bilan yondoshmoqdamiz. Ko'plab olimlar qahvani tabiiy neyrostimulyator sifatidagi foydasini isbotlab kelmoqdalar. Miyadagi qon tomirlarining qisqarishi kognitiv faoliyatni yaxshilaydi. Qahva hattoki Alzheimer kasalligi va yosh o'tishi bilan bog'liq demensiya holatining oldini olishi mumkinligini isbotlovchi tadqiqotlar ham mavjud. Biroq boshqa bir ma'lumotlar ham mavjud bo'lib, ularga ko'ra kofein miyadagi kulrang modda miqdorini kamaytirar ekan. Lekin qahva ichmay qo'ygan odamlar tekshirilganda, ulardagi kulrang moddaning me'yori tiklangani aniqlangan.
Bir narsada olimlar qarashlari mutanosib keladi. Qahva miqdori inson nerv sistemasining o'ziga xosliklaridan kelib chiqqan holda belgilanishi kerak. Agar siz tabiatan ta'sirchan bo'lsangiz, unda nahorga qahvani boshqa ichimlik bilan almashtirganingiz ma'qul. Qahvani yaxshisi charchoq his qilganingizda yoki fikringizni jamlay olmayotgan vaqtingizda ichish uchun olib qo'ying. Oshqozon ichak trakti. Ko'pchilik qahva tarkibidagi kofein jig'ildon qaynashi va qorin shishiga olib kelishini yaxshi biladi. Lekin ko'pchilik xloragen kislotalar ta'siri haqida unutadi. Ular hatto kofeinsiz qahva tarkibida ham mavjuddir. Bu kislotalar tabiiy antioksidant hisoblanadi. Bu haqida esa qahva tarafdorlari ta'kidlashdan charchamaydilar. Biroq agar ular och holatdagi organizmga tushsa, unda ovqat hazm qilish trakti shilliq qavatining yallig'lanishiga olib keladi. Natijada oshqozon gastrin ishlab chiqarishni boshlaydi. Bu gormon xlorid kislota sekretsiyasiga mas'ul hisoblanadi. Natijada qahva kislota miqdorining oshishiga sabab bo'ladi. Oshqozonda hazm qilish uchun hech narsa bo'lmasa ham, oshqozondagi bunday noqulayliklar jig'ildon qaynashi va ko'ngil aynishini keltirib chiqarishi mumkin. Yillab davom etadigan bunday odat esa gastrit, oshqozon yarasi va hatto onkologik kasallikka ham sabab bo'lishi mumkin. Keyingi navbat yurakka. Kofeinning yurakka asosiy salbiy ta'siri bu yurak qon tomirlarining spazmini keltirib chiqarishi mumkinligida. Yurak qon tomirlarining qisqarishi natijasida qon aylanishi sekinlashadi va yurakka kislorod hamda boshqa foydali mikroelementlar oqimi kamayadi. Qon tomiri spazmdan keyin jadal kengayishni boshlaydi va bunday shiddatli o'zgarishlar esa yurak uchun xavfli hisoblanadi. Ertalab qahva ichgandan so'ng yurak urishi tezlashganini, qon bosimi oshganini va hatto ko'krak qafasidagi og'riqni ham sezish mumkin. Bu kabi o'zgarishlarning namoyon bo'lishi yurakning ishemik kasalligi belgilari bo'lishi mumkin. Buyraklar. Qahva peshob haydovchi xususiyatga ega. Agar sizda organizmdan suyuqlik chiqarish bilan bog'liq muammolar bo'lsa, ertalabki shishlar bezovta qilsa, qahva bu muammolarni bartaraf etishga yordam beradi. Qoidaga ko'ra, odamning tanasi uyqudan so'ng oz miqdorda suvsizlangan holatda bo'ladi. Agar iliq suv o'rniga qahva iste'mol qilinsa, bu keragidan ortiq suyuqlikning tanadan chiqib ketishi, ya'ni suvsizlanishiga olib keladi. Bundan tashqari qahva kalsiy chiqarib yuborilishiga ham sabab bo'ladi. Bu mikroelementning yetishmovchiligi esa suyaklar, sochlar, tirnoqlar va tishlar holatining yomonlashuviga olib keladi. Buyrak usti bezlari. Nahorda qahva ichilganda buyrak usti bezlarida nimalar sodir bo'ladi? Ular kortizol moddasini haddan ziyod ishlab chiqarishni boshlaydi. Bu stress gormoni bo'lib, u asosan tongda ishlab chiqariladi va kechga yaqin asta-sekin o'zining kun davomidagi minimal konsentratsiyasiga yaqinlashib boradi. Kortizol bizga ertalablari o'zimizni tetik, kuchga to'la his qilishimizda yordam beradi. Qahva buyrak usti bezlari o'rniga hamma ishni qilgan taqdirda, bu organlar shunga qaysidir ma'noda o'rganib qoladi va keyinchalik o'z vazifasini yetarlicha bajarmay qo'yadi. Ya'ni tongda kortizolni kofein yordamisiz yetarli miqdorda yetkazib bera olmaydi. Bu degani, agar qahva ishqibozi odatiy ichimliksiz uyg'onsa, unda ertalabdan lanjlik va uyqusirash hislari paydo bo'ladi. Aytgancha, kortizolning doimiy me'yordan ortiq bo'lishi sog'liqdagi muammolar, gormonal disbalans, gipertoniya, suyak massasini yo'qotish, yurak kasalliklari va qandli diabetning ikkinchi darajasi rivojlanishiga olib keladi. Bugun keltirilgan ma'lumotlarni tahlil qilgan holda shunday to'xtamga kelish mumkin. Qahva ichimligining foydasi bor, faqat ikki asosiy qoidaga amal qilinsa. Ya'ni qahvani haddan ziyod ko'p va nahorda iste'mol qilinmasa. Sizda-chi, bu kabi holatlar kuzatiladimi? Shu haqida izohlarda yozib qoldiring. Agar videorolik ma'qul kelgan bo'lsa, uni do'stlaringiz va yaqinlaringizga tavsiya qiling. Like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Yangi videolarda ko'rishguncha.